Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qo'qonboy qishlog'ida joylashgan 7 etajli domning 6-etajida joylashgan 2 xonali kvartiramiz ijaraga beriladi. Narx-navosiga keladigan bo'lsak, 150 dollar narxi. Shu kvartiramizni sizlarga qisqachagina qilib video обзор ini qilib beramiz. Mana bu podъезд qismimiz, albatta liftimiz mavjud. Liftdan shundoqqina chiqqanda o'ng qo'ldagi kvartiramiz. Bu kirish qismi, kirganimizda bu joyda holimiz joylashgan. Ro'para qismida barcha qulayliklarga ega санузел imiz joylashgan. Buning oldida bitta kattalar yotoqxonasi joylashgan. Albatta yotoqxona mebel jihozlari bor. Buni oldida bitta xonamiz va oshxonamiz joylashgan. Oshxonadan balkonga chiqsa bo'ladi. Bu balkon qismimiz. Albatta spirt zavod svetoforining shundoqqina yonida, yo'lning birinchi liniyasida joylashgan domimiz. Mana katta yo'lning birinchi liniyasida joylashgan bu dom. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Hali bundan-da ko'p video обзор lar qilib berishga harakat qilamiz. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.